Mavzu: natural va butun sonlar, ularning xossalari. O'nli sanoq sistemasidagi sonlarni yozish uchun 10 ta belgidan foydalaniladi. Bular 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 lardir. Mana shu 10 ta belgi matematikada raqamlar deb ataladi. Demak, matematikada faqatgina 10 ta raqam mavjud ekan. Endi mana bu ifodalarga e'tibor qaratamiz. 8, 18, 524, 2815, 62703. Bularning barchasi sonlar deb ataladi. Demak, 8 bu ham raqam, ham son. 18 bu raqam emas. 18 1 va 8 raqamlardan tashkil topgan ikki xonali sondir. 524 ham raqam emas, bu son. 524, 5, 2, 4 raqamlardan tashkil topgan sondir. Demak, sonlar bu raqamlardan tashkil topgan ifodalar ekan. Matematikada sonlar cheksiz ko'pdir. Mana shu barcha sonlarning yozuvidagi har bir raqam o'zi egallagan o'rniga qarab turli xil qiymatlarni qabul qiladi. Masalan, 524 sonida 4 raqami birlar xonasida joylashganligi uchun 4 raqamining ma'nosi mana shu sonda 4 ta 1 borligini anglatadi. Yoki bo'lmasam, 2 raqami o'nlar xonasida joylashganligi uchun bu sonimizda 2 ta 10 mavjudligini bildiradi. 5 raqamimiz yuzlar xonasida joylashganligi uchun bu sonimizda 5 ta 100 mavjudligini anglatadi. Ya'ni 524 sonini biz 5 ko'paytirilgan 100 plus 2 ko'paytirilgan 10 plus 4 ko'paytirilgan 1 ko'rinishida yozishimiz mumkin. Yoki bo'lmasam, 62703 sonimizni 6 ko'paytirilgan 10000 plus 2 ko'paytirilgan 1000 plus 7 ko'paytirilgan 100 plus 0 ko'paytirilgan 10 plus 3 ko'paytirilgan 1 ko'rinishida yozishimiz mumkin. Sonlarning 10 ta raqam yordamida yozishning bunday usuli o'nli sanoq sistemasi deb atalar ekan. Endi asosiy tushunchalarimiz bilan tanishib chiqishni boshlaymiz. Dastlab natural son tushunchasi. Demak, predmetlarni sanashda ishlatiladigan sonlar natural sonlar deb atalar ekan. Natural sonlar to'plami katta N harfi bilan belgilanadi. Natural sonlar to'plamining elementlarini biz 1, 2, 3, 4 va hokazo n natural son hamda cheksiz ko'p davom ettirishimiz mumkin. Demak, natural sonlar to'plami mana shunday ko'rinishda belgilanadi. Eng kichik natural son demak bizda 1 ga teng ekan. Eng katta natural son mavjud emas. Cheksiz katta natural sonlar ko'payib ketaveradi. Sababi har qanday natural songa biz 1 ni qo'ysak, undan keyingi natural son hosil bo'lib boraveradi. Keyingi tushunchamiz butun sonlar tushunchasi. Butun sonlar to'plamini natural sonlar, barcha natural sonlarga qarama-qarshi sonlar hamda 0 tashkil qiladi. Butun sonlar to'plami katta Z harfi bilan belgilanadi. Butun sonlar to'plamining elementlarini biz mana bunday ko'rinishda yozishimiz mumkin. Minus 2, minus 1, 0, 1, 2 va hokazo cheksiz katta sonlar. 0 sonimizdan o'ng tarafda yozilgan barcha elementlarimiz demak natural sonlar to'plami. 0 sondan chap tomonda yozilgan barcha elementlar natural sonlarga qarama-qarshi sonlar deb ataladi. Qarama-qarshi sonlar deb yig'indisi doimo 0 ga teng bo'lgan sonlar juftligiga aytiladi. 1 soniga qarama-qarshi son -1, yig'indisi 0 ga teng. 2 soniga qarama-qarshi son -2, demak yig'indisi doimo 0 ga teng. Misol uchun 100 soniga qarama-qarshi son bu -100 ga teng. Demak, butun sonlarimiz ham cheksiz ko'p ekan. Endi esa butun sonlar ustida qo'shish, ayirish, ko'paytirish, darajaga oshirish amallarining eng asosiy xossalarini o'rganib chiqamiz. A, B, S
sonlarımız butun son bo'lsa, demak mana shu xossalar ular uchun o'rinlidir. Demak, birinchi xossamiz a plus b teng bo'lar ekan b plus a ga. Demak, yig'indida qo'shiluvchilarning o'rni almashgani bilan yig'indining qiymati o'zgarmaydi. Misol uchun 5 plus 2 bizda 7 ga teng bo'ladi. 2 plus 5 ham 7 ga teng bo'ladi. Va yana a ko'paytirilgan b teng bo'ladi b ko'paytirilgan a. Ko'paytmada ko'paytuvchilarning ham o'rni almashgani bilan ko'paytmaning qiymati o'zgarmaydi. Misol uchun 3 ko'paytirilgan 4 12 ga teng bo'ladi. 4 ko'paytirilgan 3 ham 12 ga teng bo'ladi. Keyingi xossamiz minus minus a ifodamiz bizda a ga teng bo'lar ekan. Buni qanday isbotlasak bo'ladi? Demak, minuslar o'rnida biz minus 1 soni mavjud deb hisoblaymiz. Minus 1, demak ko'paytirilgan, minus 1 ko'paytirilgan a teng bo'ladi. Minus 1 larni minus 1 ga ko'paytirsak bizda 1 hosil bo'ladi, ko'paytirilgan a. Bu ham barobar bizda a ga teng bo'ladi. Misol keltiradigan bo'lsak, bu holatimizga minus minus 7 ifodamiz masalan doimo 7 ga teng bo'lar ekan. Yoki bo'lmasam a plus minus b ifodamiz doimo teng bo'ladi a minus b ga. Demak, plus minus ishoralari yonma-yon kelganda doimo minus ishorasi kuchlilik qiladi hamda plus ishorasini o'rnini egallaydi. Misol uchun 10 plus minus 8 teng bo'ladi 10 minus 8 ga. Bu ham barobar 2 ga teng bo'ladi. Keyingi xossamiz a plus b plus c yig'indida qo'shiluvchilarni dastlab qaysi birini qo'shishning ahamiyati yo'q. Ya'ni dastlab a ga b ni qo'shib olib, yig'indini so'ngra c ga qo'ysak ham bo'ladi. Yoki bo'lmasam dastlab b bilan c ni yig'indisini topib, so'ngra a ga qo'ysak ham yig'indining qiymati o'zgarmaydi. Bu xossamiz yig'indining guruhlash qonuni ham deb ataladi. Demak, keyingi xossa, 4-chi xossamiz minus qavs ichida a plus b minus c ifoda kelsa, qavslarni ochib chiqmoqchi bo'lsak, ya'ni qavslarni tashlab yubormoqchi bo'lsak, doimo qavsni oldida agar minus ishora turadigan bo'lsa, qavs ichidagi ifodalarning ishoralari qarama-qarshisiga o'zgarib chiqadi. Demak, minus a plus b imiz qarama-qarshisi minus b, c ning oldida minus ishora turibdi, demak qarama-qarshisi plus c. Agarda qavsimizning oldida plus ishora turadigan bo'lsa, qavslarni shundoqligicha tashlab yuboriladi. Qavs ichidagi ifodalarning ishoralari o'zgarmaydi. Keyingi xossamiz, demak, a ko'paytirilgan minus b teng bo'ladi minus a ko'paytirilgan b ga. Bu ham barobar minus a ko'paytirilgan b ga. Demak, ko'paytmada minus ishorasi qaysi bir ko'paytuvchiga tegishliligining ahamiyati yo'q. Baribir ko'paytmaning qiymati doimo bir xil chiqadi. Keyingi xossa, agarda a ko'paytirilgan b ko'paytirilgan c ifodamiz berilgan bo'lsa, ya'ni ko'paytma berilgan bo'lsa, bu yerda ham ko'paytma uchun guruhlash qonunini qo'llashimiz mumkin. Ya'ni ko'paytmada bir nechta ko'paytuvchilar berilgan bo'lsa, dastlab qaysi bir ko'paytuvchini ko'paytirishni ahamiyati yo'q. Baribir javobimiz bir xil chiqadi. Ya'ni dastlab a ni b ga ko'paytirib olib, so'ngra ko'paytmani c ga ko'paytirishimiz mumkin. Yoki bo'lmasam dastlab b ni c ga ko'paytirib olib, so'ngra a ga ko'paytirishimiz mumkin. Yoki bo'lmasam a bilan c ni dastlab ko'paytirib, so'ngra b ga ko'paytirishimiz ham mumkin. Baribir ko'paytmaning qiymati doimo bir xil chiqadi. Keyingi xossa a plus b yig'indini c ga ko'paytiradigan bo'lsak, c ko'paytuvchimiz yig'indining har bir hadiga ko'paytiriladi va ko'paytmalar yig'indi shaklida yoziladi. Ya'ni a ko'paytirilgan c plus b ko'paytirilgan c ko'rinishida. Endi esa natural ko'rsatkichli darajaning ba'zi bir xossalarini keltiramiz. Bu xossalarimiz a, b, c butun sonlar va m, n natural sonlar uchun o'rinlidir. Demak, birinchi xossamiz a ning n-inchi darajasini ko'paytiramiz.
A'nın m-inci derecesine. Bu ham barobar. Agar asosları bir xil bo'lgan natural ko'rsatkichli darajalarni ko'paytirsak, asosimizni o'z yoziladi va daraja ko'rsatkichlari qo'shiladi. N plus m. Ya'ni, misol uchun 5 ning kvadratini ko'paytiramiz 5 ning 4-chi darajasiga. Bu ham barobar. Demak, asosini o'z yoziladi 5 ning darajasida 2 plus 4. Bu ham barobar 5 ning 6-chi darajasiga teng. İkinci xossamız A'nın n-inci derecesini A'nın m-inci derecesine bölgenimizde bir xil asoslu natural ko'rsatkichli derecelerini bölüngenide asosimizni o'z yoziladi ve derece ko'rsatkichlari ayırıp qo'yiladi. N minus m. Misol uchun 3'nin 4'inci derecesini bo'lamiz 3'nin kvadratiga. Bu ham barabar. Demek 3 derecesi de 4 minus 2'ye. Bu ham teng bo'ladi 3'nin kvadratı. 3'nin kvadratı bizda 9'ga teng ekan. Keyingi xossamiz, agarda ko'paytmani biror darajaga oshiradigan bo'lsak, mana shu darajamiz har bir ko'paytuvchiga tegishli bo'ladi. Ya'ni a ko'paytirilgan b ning n-inchi darajasi, a ning n-inchi darajasi ko'paytirilgan b ning n-inchi darajasiga teng ekan. 4-chi xossamiz, har qanday 0 ga teng bo'lmagan a sonining 0-chi darajasi, demak, doimo 1 ga teng ekan. A sonimiz 0 ga teng bo'lishi mumkin emas. Mana shu barcha xossalarimizning isbotlarini 4-chi darsimizda, ya'ni natural ko'rsatkichli darajalar ustida amallar darsimizda ko'rib, o'rganib olishingiz mumkin bo'ladi. Bizni bilishimiz kerak bo'lgan eng muhim tushunchalardan yana biri bu qo'shish, ayirish amallari bizda birinchi bosqich amallari deb ataladi. Ko'paytirish, bo'lish amallari esa ikkinchi bosqich amallari. Darajaga oshirish yoki ildiz chiqarish amallari bizda 3-chi bosqich amallari deyiladi. Doimo yuqori bosqich amallari oldin bajariladi, ya'ni birinchi kattaroq mana bu yuqori bosqich amallari bajarib, so'ngra keyingi bosqich amallariga o'tiladi. Agarda misolimizda, ya'ni ifodalarda qavslar bo'lsa, dastlab qavs ichidagi amallar bajariladi.